Salom do'stlar. Sizlar bilan strek.uz. Hozir biz sizlar bilan tinchi. Nima deganini bilib olamiz. Buning uchun videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Bo'lni nastar turamiz. Salom do'stlar, sizlar bilan strek.uz. Hozirgi aytganimni qilish uchun Google'ga kiramiz. Va bu yerdan yozamiz. Counterpenge deb yozib kiramiz. Xohlagan narsani qilish mumkin. Penge panaga deb yoziladi. Bunday qilib bu yerda chiqadi. Ko'rib turganingizdek rasmlar bo'limiga kiramiz. Keyin mana ko'rib turganingizdek rasmlar chiqibdi. Buning uchun biz penge deb yozsak bo'ldi, hammasi chiqadi. Endi buni yuklashda oson yo'lda. Men ham bilmadim. O'zlaring xohlaganlaringni qilishlaring mumkin. Plusdan jo'nasak undan ham yaxshi bo'ladi. Hozir biroz qatyapti, uzr. Bizga kiramiz. Yo'q. Bu yerga kiramiz. Va bunga jo'natamiz. Rasmi chiqadi bu yerda. Eng oson yo'li shu. Yana tanishinglaring bilasizlar. Avtomatik yuklaganiga bir kunga ketadi. O'shaning uchun bu osonrog'i. Xullas, videoga like bosing, obuna bo'ling. Obuna bo'lib qo'ying va yana like bosing.